Mana, akalar. Avlikol, Angus. Bir juftdan baqaman deganlari bormi mana? Bittasi. Angusni mana 100 tozasidan. Avlikolni 100 tozasidan mana, akalar. Jonivorlar maza qilyapti mana. Keng joyda yayrashib. Mana. Ha, jigarlar. Bittadan laykni bosib, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysanglar, bundan ham zo'rlari keladi, xudo xohlasa. Qadrli obunachilar, kommentariyada o'z fikringlarni qoldiringlar. Shunchaki bular hali nima desa bo'ladi. Life hackslarga. Qanaqa baqish usullari, qanaqa joyda baqish kerakliklari mana.